Birodar, sen bilan men o'lib ketsak hamchi, bu yer aylanaveradi. Bu shamol esaveradi, quyosh chiqib botaveradi, hayot o'zini maromida ketaveradi. Sen yelkangga yer sharini ko'tarib olmagin. O'zingni tugatib qo'ymagin. Agar, birodar, xotirjam hayot xohlaydigan bo'lsang, hodisalarga sabr bilan yondash, shijoatli bo'l. O'ziga ishonchi bo'lmagan insonlar sen bilan meni vahimaga solib, hissiyotga solib qo'ymasin. Birodar, ishiga parvo qilma. Voqea hodisalarga nisbatan qattiq tur, kuchli bo'l. Endi qalbi zaif insonlarga Allohning rahmi kelsin. Bunaqalarni kunlari ularni har kuni larzaga solib, qaltiratib turadi. Alloh taolo aytadi, astagfirullah, لتجدنهم أحرص الناس على حياة. Mana shunga o'xshagan yahudlar, mana shunga o'xshagan dunyoga berilgan, dunyodan boshqa narsani g'am qilmagan odamlar hayotga eng o'ch odamlar bo'ladi. Haya deb turib alif lomsiz aytilyapti. Haya degani har qanday hayotga rozi. Faqat yashasa bo'ldi. Ammo mana shunga o'xshagan zaiflikni ko'tarmaydigan quvvatli qalb egalari bo'ladi, kuchli qalb egalari bo'ladi. Bularga Alloh tomonidan yordam keladi. Chunki bular Allohning va'dasiga iymon keltirgan. Allohning va'dasi haq ekanligiga iymon keltirgan. Ular taqdirda bitilgandan oshiqcha narsa bo'lmaydi deb aniq ishonishadi. Alloh taolo ularga xotirjamlikni beradi. Kim aytgani bo'ladi? Alloh aytgani bo'ladi deydi. Ularning qalblariga Alloh taolo taskin tushiradi. Bu tarafi ham.